بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان آية قرآن آية در أين المنشو آية در قرآن كريم الله نين خزور دان يرجى إن مشتر. Şahru Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an diye özünün Qur'an'ında merhamet qiladi. Şu ve yana başka sebeplerden bu ayda Qur'an tilovatini biz bandalar ko'paytiramiz. Unga haris bo'lamiz. Ko'proq xatm qilib qolish payda bo'lamiz. Allohga ming shukr bo'lsin. Mana hozirda masjidlarimiz to'lib toshib erkaklarimiz taravih namozida Qur'on Karim hatmini boshlashgan. Qorilarimiz uni chiroyli ado etishga harakat qilishadi. Iqtido qiluvchi mu'min musulmonlar esa somiy bo'lib, biror bir rakatidan kech qolmay, biror bir oyatni o'tkazib yubormasdan hatmiga ergashishadi. Bu oyda nafaqat erkaklar balki ayollar ham hatmi Qur'on qilishni o'zlariga rejalashtirishadi va imkoni borlar birgina hatm bilan kifoyalanmasdan bir necha hatmlarni qilish harakatida bo'lishadi. Bu narsa har yili amalga oshadi. Biz Ramazon oyini Qur'onsiz, Qur'onning tilovatisiz hech tasavvur qila olmaymiz. Albatta Qur'oni Karim tilovati ajri ulug'dir. Tilovatining o'zi ibodat hisoblanadi. Tilovat qilingandagi har bir harf uchun alohida ajri savob tayin qilingan. Shuningdek, oxiratda mu'min musulmon, mu'mina muslimaning darajasi bu dunyoda qancha Qur'on tilovat qilganiga qarab oxiratda ko'tarilib boraveradi. Bular hammasi ajoyib. Hammasi o'z o'rnida. Lekin bir savol berishimiz kerakki, Qur'oni Karimdan asosiy maqsad nima? Alloh taolo uni nima maqsadda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nozil qilgan? Qur'oni Karimdagi asosiy narsa tadabburdir. Alloh taolo bu haqida o'zi marhamat qilib, afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha deydi. Ya'ni ular Qur'onni tadabbur qilmaydilarmi yoki qalblarida qulf bormi degan mazmunda. Mana shu va shunga o'xshagan oyatlardan xulosa qilib aytamizki, Qur'ondan bo'lgan asosiy maqsad tadabbur qilish, ya'ni uning oyatlarini tushunib, ma'nolarini mag'zini chaqib undan ko'zlangan maqsadni bilib yetish. Shuning uchun biz Qur'oni Karim tilovati deganda yoki Qur'oni Karimning o'ziga munosabatda bo'lganda faqatgina uning tilovati bilan cheklanib qolmasligimiz kerak. Aytib o'tganimizdek, uning buyuk ibodat ekanligini e'tirof qilamiz. Lekin Qur'ondan olinadigan narsa yoki Qur'onga qilinadigan munosabat faqatgina shu bilan kifoyalanib to'xtab qolmaslik kerak. Balki asosiy maqsad undagi kelgan mazmunlarni, ma'nolarini tushunish, undagi ahkomlarga amal qilish, qalban uni fahmlab yetish, oyatlarni tadabbur qilishdir. Hozirda biz Qur'onga muhabbatimizni hech yashirmaymiz. Qur'on uchun ayniqsa bizning diyorimizda uning muxlislari nihoyatda ko'p. Chiroyli o'qishga, musobaqalarda qatnashishga, xatm qilishga, tajvid ahkomlarini o'rganishga nihoyatda harislar. Bular hammasi nurdir, bular hammasi ne'matdir. Lekin shuning o'zi bilan cheklanib qoladiganlar bor. Yoki ba'zi birlar shunday fikrda yurishadiki, Qur'oni Karimni faqat o'tganlarni ruhiga tilovat qilib bag'ishlanadi, deyishadi. Yoki ishi tushib qolganda Qur'oni Karim tilovat qiladiganlar bor.
yoki bo'lmasam uni xatmiga buyurtma berib qilib keyin boshqalarga ayniqsa o'tganlarga savobini bag'ishlash kerak degan tushunchada to'xtab qolganlari bor. Lekin Qur'on faqat bu bilan chegaralanmaydi. Qur'onning maqsadi, Qur'onning ma'nosi, Qur'onning martabasi nihoyatda ulug'dir. Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki: "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min robbikum va shifaa'un lima fis-sudur va hudan va rahmatun lil-mu'minin." Ey insonlar, va tahqiq Robbingizning huzuridan sizlarga mau'iza keldi. Ko'kslardagi narsalarga shifo keldi va u hidoyatdir, mu'minlarga rahmatdir. Mana shu oyatda Qur'oni Karimning vasflari, undagi foydalari, unda ko'zlangan maqsadlarni bir qanchasi aytilgan. Avvalo u mau'izadir. Mu'min musulmonlarga panda nasihatdir. Agar biz Qur'onni anglamaydigan bo'lsak, o'zimizga qilingan Alloh taoloning mau'izasini, pandu nasihatlarini, tavsiyalarini anglay olmaymiz. Shuningdek, u bizning ko'ksimizdagi narsalarga shifodir. Qur'on har tomonlama shifo. Ham sihat ma'nosida, ham qalbdagi kasalliklarga shifo bo'luvchidir. Va undan boshqa narsalarga ham, hayollarga, barcha shifo talab holatlarga mana Qur'on yordamga keladi. Shuningdek, u hidoyatdir. Qur'oni Karimni hidoyat bo'lib nozil bo'lgani Ramazon oyida, boshqa oyatlarda ham zikr keldi. Demak, biz uchun yo'l boshlovchi. Har bir mu'min musulmonning qalbida savol bo'ladiki, nima qilsam to'g'ri yo'lda yuraman, nima qilsam adashmayman va har kuni takror namozida iltijo qilib Alloh taolodan uni hidoyatga boshlashini so'raydi. Mana Qur'oni Karim bashariyatni hidoyatga boshlar ekan. Eng katta, eng asosiy maqsaddir. Shuningdek, bu mu'minlarga rahmatdir. Qur'oni Karimni turgan bitgani rahmatdir. U bizga ko'proq ajr savoblarni keltirishi, noto'g'ri yo'ldan saqlab qolishi, uni ortidan martabalarga erishishimiz, hattoki tilovatini o'qib turganimizda ustilarimizdan rahmat nozil bo'lishi barchasi mana shunga dalolat qiladi. Endi biz qanday tasavvur qilaylik? Qur'oni Karim go'yoki hayot. Mu'min musulmonga Qur'oni Karimsiz hayot yo'q. Agar unga qo'l uzatadigan bo'lsak, ana shu hayotimizga qo'l uzatgan bo'lamiz. Qo'limiz orqali butun vujudimizga tiriklik, yashash kiradi, hayot kiradi. Har tomonlama bizga yashashni in'om qiladigan kitobdir. Shuning uchun unga yuzlangan paytimizda falon joyini o'qib qo'yishim kerak, falon qilishim kerak, eshitib qo'yishim kerak degan narsa bilan kifoyalanmasdan, xuddiki bizga jonni ato qiladigan narsadakka har safar qo'limizni uzatishimiz kerak. Bunday mo'tabar narsaga qo'l uzatayotgan paytimizda, albatta agar mana shunday ehsoslar bo'ladigan bo'lsa, qalbimizni o'nglab olamiz. O'zimizni poklab, tahorat olganimiz kabi qalbimizni poklab olamiz. Bejiz istioza aytilmaydi Qur'on boshida, chunki Qur'on oyatlarini tilovat qilayotgan paytda tillarimizni poklab olishimiz kerak. Ana shu poklanish ham tashqi tomondan, ham ichki tomondan bo'ladigan bo'lsa, Qur'onni bizga ta'siri ham shunga ko'ra bo'ladi. E'tibor qiladigan jihatimiz yana shundaki, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning Ramazondagi holatlari haqida rivoyat qilinganda, u kishi ushbu oyda nihoyatda sahih bo'lib ketishlari aytiladi. Shuningdek, Jabroil alayhissalom bilan Qur'onni qayta o'qib o'rganishlari ham aytiladi. Qayta o'qib o'rganish deganda bir alomat bor. U ham bo'lsa, quruq tilovat qilib, xatm qilib chiqishmas, balki yatada rosan deb kelyapti, dars qilib o'tkazishardi Qur'onni. Ya'ni ahkomlarni qayta o'rganib chiqishardi, unutilgan narsalarni eslanardi, ilmlarni pishiqlanar edi. Albatta, bu uning tatbiqi uchun bo'lar edi. Demak, biz mu'min musulmonlar uni dars qilib o'rganib,
ahkomlarni yaxshi o'zlashtirishga ham harakat qilishimiz kerak. Muhimi uni tadabbur qilishga kirishishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'on biz uchun hamisha hidoyat mayog'i bo'lishini nasib qilsin va uni o'qib, o'qish bilan birga o'qishni ham, ya'ni anglashni ham bizga nasibi muyassar aylasin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار